Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan qishloq topishni o'rganamiz. Sizlar uchun katta qishloq topib qo'ydim. Sizlar uchun kodlarini yozib, sizlar bilan qishloq topishni ko'ramiz. Birinchi mana bu burchakdagi narsani bosamiz. Keyin mana bu bo'sh joyga o'zbek harflar bilan ma, keyin katta hammasi mo, t, ikkita o bo'lishi kerak. Готово ni bosamiz. Создать bosamiz. Va uchasizlar. Men sizlar uchun deyarli katta qishloq. Sizlar uchun katta qishloq topib qo'ydim deyarli. Like, obuna bosish esingizdan chiqmasin. Qani, let's go. Obuna bo'lib qo'yinglar deyarli. Давай, сука. Va qanaqa Minecraftligini ham sizga ko'rsataman. Mana bunaqa Minecraft, shunaqani tashlab yuborasizlar jigarlar.